Yo'l harakati qoidalariga bepisand haydovchilar haqida ko'p eshitganmiz, ko'rganmiz. Ularning aksariyati yoshlar ekanligidan ham xabarimiz bor. Samarqandda yuz bergan navbatdagi driftchilardan biri o'z to'yida manevr qilgan kuyov to'ra ekanligi sizni ham hayratga tushirgan bo'lsa ajab emas. Yaqindagina ijtimoiy tarmoqlarda samarqandlik yosh yigitlar to'y kortejida Samarqand shahri ko'chalari bo'ylab drift qilib, hattoki to'y marosimlarida o'zini xon ko'langasi maydon deb hisoblagan, shoshma-shoshar o'pkasini bosolmay harakatlangan, qo'shtirnoq ichidagi uddaburon haydovchilarga nisbatan qonuniy tartibda choralar ko'rildi. Haydovchiga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilmoqda. Hozirgi paytda ayrim shoshma-shoshar hamda yo'l harakati qoidalariga amal qilmayotgan haydovchilar ijtimoiy tarmoqlarda mana shunday drift qilib, transport vositasi yo'nalishini keskin o'zgartirib harakatlanish holatlari yuzaga kelmoqda. Barcha haydovchilardan yo'llarda harakatlanganda haydovchilik madaniyatiga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Ha, bir yoshlik qilib qo'ydik-da, ikkinchi qayta yo'lmaydi. Boshqa kishilarga tavsiya qilmayman. Javob o'rtog'imiz bo'yicha boshlig'i yaxshi haydovadim. Shuning uchun azizim savolaman, bu boshqa haydovchilarga hamma pushaymon deganishini. Boshqa qayta olmaydi. Men bilmagandim, drift qilib qo'ydim-da yoshda qilib. Shunga endi hech kimga maslahat bermayman, boshqa qayta olmaydi. Bu transport vositangizni o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda qo'pol qoidabuzarliklarni sodir etib, bu holatda boshqardingiz. O'sha kun to'yim edi, tanlov drift qildik. O'zingiz to'yingizmi? Ha. O'zingiz uylandingiz? Bir muddatli xoyoq havasni deb o'zingiz va o'zgalar hayotini xatarga qo'ymang. Yo'l harakat qoidalariga amal qiling. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.